Assalomu alaykum azizlar, yangi kun, yangi tong muborak bo'lsin. Bugun 19-dekabr, seyshanba, yurtimizda bayram shukuhi kezmoqda. Mana Oybek ham ertalabdan archani yasatishga berilib ketilar. Oybek, efir boshlandi. Hazırlaşmayız, repetitsiya qilyapsiz-ku. Yo'q, efir boshlandi, kela qoling. Rostdan. Yangi yil yaqin bo'laman. Archani ko'rganda hamma xursandchilikda hamma narsa esdan chiqib ketadi. To'g'ri, efir boshlandi. Assalomu alaykum qadrdonlar. Bormisiz, omonmisiz? Yana bir munavvar tong barcha-barchaga omadli, xayrli, barokatli kelsin. 19-dekabr haftaning esa seyshanba kuni. Assalomu O'zbekiston dasturi, jonli efir, jonli tasvir, jonli muloqot. Yana biz latofatli Komila xon bilan xonadoningizda mehmonmiz. Barchangizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Kun davomida qilgan barcha rejalaringiz amalga oshsin deymiz va ayni damda bugungi dasturimizni anonsi bilan tanishtirib o'tsak, juda ham qiziqarli va foydali bo'lgan ma'lumotlarni olishingiz mumkin bugungi dasturimizdan. To'g'ri aytasiz. Bugun sizni dilkash suhbatlar, yangiliklar, jonli ijrolar kutib turibdi oldinda. Demak, mana shu ketma-ketlikni tanishtirib o'tamiz. Marhamat. Mamlakatimizda karate sport turini rivojiga alohida e'tibor qaratilyapti. Xo'p, bugun qator xalqaro turnirlarda g'olib bo'lgan yosh sportchilar bilan suhbatimiz bor, o'tkazib yubormaysiz. Shuningdek, O'zbek milliy maqom san'ati markazi Surxondaryo viloyati hududiy bo'limi rahbari Zarif Muhammadaliyevni dasturimizga taklif qilganmiz va ulardan jonli ijrolarni aytganingizdek eshitishimiz mumkin. Ha, bog'aroq qo'ysang qadam gulg'uncha qolmay xandadur degan qo'shiqlardan bo'lishi mumkin. Ana shunday. Ilhom keldi deydi-ku. Shu bilan birgalikda dastur davomida xorij xabarlari bilan ham tanishish imkoniyati bor. Kayfiyatimiz a'lo darajada. Aynan bugun ertalabdan ko'chaga chiqqanimda Oybek juda ham chiroyli manzarani guvohi bo'ldim. Ya'ni yomg'ir yog'ayotgandi. Kayfiyatim ko'tarildi. Ajoyib, albatta. Mana shu yomg'ir qalblardagi barcha g'uborlarni, gina, xafagarchiliklarni hammasini yuvib ketsin. Faqatgina yaxshi kayfiyat qalbimizda ezgulik bo'lsin, aytsizlar. Va meni yana bir savol qiziqtirdi. Boshqa hududlarda ham yomg'ir yog'dimi, nima deb o'ylaysiz? Ana. Bu savolga esa navbatdagi sahifamiz ob-havo ma'lumotlari orqali javob berishga harakat qilamiz. Demak, soha mutaxassislari bizga bergan bugungi yurtimiz bo'ylab qanday ob-havo bo'ladi degan savolga javoblarni birgalikda yetkazamiz. Marhamat, ob-havo ma'lumoti bilan tanishing. Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Xorazm viloyatida bugun havo harorati -2 +3 daraja iliq bo'ladi. Qor yog'ar ekan sizlar. Buxoro hamda Navoiy viloyatlarida bugun kunduzi havo harorati 3-8 daraja iliq atrofida va qor yog'ishi ehtimoli mavjud. Mana yog'ayotgan yomg'ir qorga aylanar ekan. Jizzax, Samarqand, Sirdaryo, Toshkent viloyatlarida esa bugun havo harorati 2-7 daraja iliq bo'ladi. Yomg'ir yog'adi va yomg'ir qorga aylanish ehtimoli bor. Surxondaryo hamda Qashqadaryo viloyatlarida bugun kunduzi havo harorati 8-13 daraja iliq atrofida bo'lishi kutilmoqda. Yog'ingarchilik yog'ishi ehtimoli yo'q. Farg'ona, Andijon, Namangan viloyatlarida ham bugun yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Bulutlar orasidan quyosh ko'rinib turadi. Havo harorati esa 3-8 daraja iliq bo'lishi kutilmoqda. Va poytaxtimiz Toshkent shahrida bugun kunduzi havo harorati 3-5 daraja issiq atrofida bo'lishi kutilmoqda. Yomg'ir yog'ib qorga aylanish ehtimoli mavjud. Demak, ko'rib turganimizdek, yurtimizni juda ko'p hududlarida yomg'ir yog'yapti. Qorga aylanish ehtimoli mavjud. Mana shunday ob-havoda ham yaxshi kayfiyat sizni tark etmasin. Kimgadir yomg'ir yoqadi, kimgadir unchalik emas. Kimgadir yoqar lola, kim atir gul shaydosi. Men uchun qorlar a'lo, qorning yo'q hech bahosi deydi-ku. Qoyil. Xo'p, qarang, mana savollarga javob topdik. Bugun qor yog'adimi, yomg'ir yog'adimi degan savolga soha mutaxassislari bugun yurtimiz bo'ylab qanday ob-havo bo'lishini aytib o'tishdi. Ob-havo qanday bo'lishidan qat'iy nazar, kayfiyat doim bahoriy va ko'tarinki bo'lishini tilab qolamiz. Shu bilan birgalikda bizni
ishga hozirlik ko'rayotib, yo'l-yo'lakay tomosha qilayotganlar bor, nonushta dasturxona atrofida kuzatayotganlar bor. Aynan ularga tongingiz xayrli bo'lsin, bugungi reja qilgan ishlaringiz amalga oshsin deymiz va o'ylaymizki, bugun yurtdoshlarimiz orasida tug'ilgan kunini nishonlashni niyat qilib qo'ygan yurtdoshlarimiz ham bor. Bemalol salom tabriklaringiz bo'lsa, bizga yo'llang, biz uni dastur so'ngiga qadar o'qib eshittiramiz deyman. Va albatta, ishga o'qishga otlanayotgan bo'lsangiz, dasturni so'ngiga qadar ko'ra olmayapman deb xafa bo'layotgan bo'lsangiz, siz uchun ham albatta yaxshi bir yangilik, ijtimoiy tarmoqlar orqali bizni kuzatib borishingiz mumkin. Bemalol salom tabrik yo'llasangiz ham o'qisak eshitishingiz mumkin bo'ladi. Mana shunday aziz muxlislar, ayni damda esa kun tarixiga oid bo'lgan ma'lumotlarni taqvim sahifasi orqali bilib olamiz. Demak, bizda taqvim sahifasi, marhamat birgalikda ko'rib olamiz. Xalqaro nochorlarga yordam berish kuni. Dunyoning bir necha mamlakatlarida o'tkaziladigan ushbu sanada kambag'al oilalarga yordam berish maqsadida xayriya tadbirlari tashkil qilinadi. 1915-yil fransuz xonandasi va aktrisasi Edit Piaf tug'ilgan. U Fransiya va jahon san'at ixlosmandlarining olqishiga va e'tirofiga sazovor bo'lgan eng mashhur xonandalardan sanaladi. 1933-yil adib, dramaturg va ssenariynavis Farhod Musajon tug'ilgan. Uning Oftobni quvalab, Bir qultum buloq suvi kabi qissalari va 60ga yaqin hikoyalari chop etilgan. 1988-yil chililik futbolchi Alexis Sanchez tug'ilgan. U Chili terma jamoasi tarixidagi eng yaxshi to'purar deya e'tirof etiladi. 1997-yil Titanik filmining premyerasi bo'lib o'tgan. Premyera AQShda o'tkazilgan. U kinematografiya tarixidagi eng kassabop film hisoblanadi. 3 dasturimiz davom etadi. Birozdan so'ng yurtimizda karate sport turnir rivoji, yoshlarimizni qo'lga kiritayotgan yutuqlari, ota-onalarni sportga bo'lgan qiziqishlari, munosabatlari haqida suhbatimiz bor. Ayni damda esa sizlarning e'tiboringizga qiziqarli bo'lgan lavhani taqdim etmoqchimiz. Aha, qiziqarli ma'lumotlar sahifasi ekan. Demak, keling birgalikda kuzatib olamiz va anondan keyin davom etamiz. Bilasizmi, qarang, bir ertaklarda shunaqa boshlanish bo'ladi-ku, bir bor ekan, bir yo'q ekan, bo'ri bakovul ekan, tulki yasovul ekan, qarg'a qaqimchi ekan, chumchuq chaqimchi ekan, xullas ha, Hojibay Tojibay aytganlaridek. Aynan tulkilar boshqa mavsumni bilmadim, lekin kuz-qish mavsumida juda ham chiroyli bo'lib ketadi, bilasizmi? Albatta, bilaman. Hozir mana ertak aytdingiz. Xuddi yangi yil bayrami rostdan ham yaqinlashyapti va ana shu bolaligimga qaytgandek bo'ldim. Chunki aynan ertaklarni ko'proq qishki ta'til paytida tomosha qilardim va mana shu haqiqatdan ham aytganingizdek, tulkilar doim ayyor, aqlli personaj sifatida gavdalanadi va juda ham go'zal bo'ladi qish faslida ham. Lekin hayotda qanday ekan, ya'ni hayvonot olamida ular haqiqatdan ham shunday aqllimikan, nima deb o'ylaysiz? Mana shu hozir savolga siz javob olishingiz mumkin. Qarang, endi kelib qoldi, biz endi ijodkorlarmiz. Tulki tovuq go'shtini rosa tushirib qolganim ertalik uchun yashirib, uxlay deb yotgan edi, g'aram oldida to'satdan osh bo'ri kelib qoldida, dediki: "O'rtojon, ahvolim ko'p chatoq, topolmadim hatto quruq suyak ham, ochlikdan batamom quridi sillam, cho'ponlar uyg'oq, bilmadim boshimni qay yerga ursam", tulki dedi. "Ha, o'rtojon, yemaysanmi mabodo pishan? Mana bir g'aram bor, tortinma hech ham. Do'stining pishanmas go'shtday dedi. Tulki yashirganidan og'iz ochmadi, lekin mehribonlik qildi-ku chunon, bo'ri och jo'nadi o'z yeni tomon. Ivan Andreyevich Krylov masallaridan aynan tulki obrazi haqida. Qoyil, qoyil. Albatta, bugun nafaqat bolaligimga, balki institut davrlariga ham qaytgandek bo'ldim. Oybek, bu uchun sizga tashakkur aytaman. Hozir sizni hayvonot bog'iga ham olib boraman. Bo'ldi, birgalikda tomosha qilamiz tulkilar haqidagi qiziqarli ma'lumotni.
tulki juda go'zal va epchil hayvon. Bu jonivor bilan bolaligimizdan beri tanishmiz. Ertaklardan biz tulkini eng ayyor, topqir va makkor hayvon sifatida bilamiz. Ba'zi odamlar tulki zararli hayvon degan fikrga ega. Aslida tulki qishloq xo'jaligiga katta foyda keltiradi. U dalalarda va saqlash joylaridagi ekinlarga ziyon keltiradigan juda ko'p sichqon va kemiruvchilarni yo'q qiladi. Tulkilar itlar oilasiga mansub va itlar kabi xurishi mumkin, lekin ko'p jihatdan mushuklarga o'xshaydi. Ular qorong'uda yaxshi ko'rishadi va asosan tunda ov qilishadi. Mushuk singari tulkining ham juda sezgir mo'ylovlari va tilida tikanlari bor. Yorqin va xurpaygan dumi tulkini nafaqat chiroyli ko'rsatadi, balki harakatlanayotganda muvozanatni saqlash va sovuqdan himoya qilish uchun xizmat qiladi. Tulkilar tirnoqlari yordamida daraxtlar va baland yog'och binolarga chiqishlari mumkin. O'zining ayyorligi tufayli tulki ta'qibdan qochishga, izlarini ustalik bilan chalkashtirib yuborishga va turli joylarda dushmanlardan yashirinishga qodir. Finyok tulkisi tulkilarning eng kichik turi bo'lib, uning vazni 1,5 kg'dan va uzunligi 40 cm'dan oshmaydi. Tulkilar hamma narsani yeydigan hayvonlardir. Ular asosan mayda hayvonlar bilan oziqlanadi. Sichqon, yumron qoziq, quyon, qushlar, shuningdek hashoratlar, rezavorlar va ba'zi sabzavotlarni ham ishtaha bilan yeyishadi. Lekin tulkining asosiy oziqasi kemiruvchilardir. Ular tulki taomnomasining 80-85%ini tashkil qiladi. Kemiruvchilar populyatsiyasini nazorat qilish orqali tulkilar ekotizimda muhim rol o'ynaydi. Tulkilar juda o'tkir eshitish qobiliyatiga ega. Ular 1 metr qor ostida ham sichqon hidini sezishi mumkin. Afrika savannasida yashovchi uzun quloq tulki nafaqat quloqlarining kattaligi, balki yer ostida joylashgan hasharotlarning tovushlarini eshitish qobiliyati uchun ham shunday nomlangan. Termitlar bilan birga ko'pgina hasharotlar uning asosiy yemishini tashkil qiladi. Qizg'ish, mallarang tulkilar deyarli barcha qit'ada, shu jumladan Avstraliyada ham uchraydi. Tulkilar tor va chuqurligi 2,5 metrgacha bo'lgan kavak qazishadi. Asosiy kirish diametri taxminan 17 cm teng bo'ladi. Dasturlarimizni kuzatib boring, shu kabi qiziqarli ma'lumotlar berishda davom etamiz. Aziz muxlislar, eslatib o'tamiz, jonli efirda Salom O'zbekiston dasturini tomosha qilyapsiz. Oybek, bilasizmi, 2023-yil yurtimiz sportchilar uchun juda ham omadli keldi. Ular Osiyo Kubogi, dunyo birinchiligi, xalqaro musobaqalarda yurtimiz sharafini munosib himoya qilib qaytishdi. To'g'ri aytasiz, sportni karate turidan o'nlab iste'dodli shogirdlarni tarbiyalab kelayotgan murabbiy Vorisxon Zayniddinov bir necha karra O'zbekiston hamda xalqaro turnirlar g'olibi va sovrindorlari Alir Shuhratov hamda Muhammadali Karimberdiyev va taniqli sportchilarimizdan biri hozirda farzandlarini karate sport turi bilan shug'ullantirib kelayotgan yurtdoshimiz Dilmurod Rahimovni bugun studiyamizga taklif qildik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qarang, to'xtang. Bu karatechilar bilan karatechasiga salomlashib kelaydi. Mana u mana bunaqa bo'ladi. Qani ko'rsatingchi. Os. Os. Ko'rdingizmi? Ko'rdim. Ko'rdingizmi? Menim xabarim bor. Bu salom deganim endi. Ha. Assalomu alaykum. Ehtiyot bo'ling degani bu. Ha. Tayyorlanish bo'lyapti. Keyin boshlanadi anov zarbalar, bir narsalar bo'ladi. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Son xayrli bo'lsin. Yurtdoshlarimiz bilan salomlashinglar mumkin. Assalomu alaykum. Xayrli tong hammaga. Assalomu alaykum. Hurmatli tomoshabinlar. Assalom. Mana bugun biz sportchilar bilan yaxshi chempion shogirdlar bilan ko'rsatuvga tashrif buyurdik. Sizlarga ham rahmat, chaqirganingizga, taklif qilganingizga. Xush ko'rdik. Karateni WKF sport turnirini yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorni barcha murabbiy va sportchilar ularning ota-onalari katta quvonch bilan qarshi olishgan. Aynan mana shu Vorisxon mamlakat terma jamoasini a'zosi sanalasiz. Shu bilan birga murabbiylik faoliyatingizni olib boryapsiz. Mazkur qaror sizlar uchun qanday yangi imkoniyatlar yaratib berdi? Bu qaror to karate sportchilariga, trenerlariga juda ham katta turtki bo'ldi. Sportchilarga katta arenalarga chiqishiga sharoitlar yaratilyapti. Yaxshi karateni o'zini bazasi bo'lmagan. Mana mash qarori orqasida prezidentimizni shu juda ham katta nima deydi, turtki bo'ldi-da. Ba'zi imkoniyatlar yaratildi. Karatega baza qurilyapti.
bolalar uchun, murabbiylar uchun juda katta. Yaxshi anaqa bo'ldi. Imkoniyat bo'ldi. Dilmurod aka, sizga yuzlanmoqchimisiz. Avval futbol bilan shug'ullangansiz, lekin farzandingizni aynan karate sport turiga beribsiz. Qo'rqmaganmisiz? O'zini qiziqishi bo'ldimi yoki siz xohladingizmi aynan? Yo, endi sport bu o'zi har doim yaxshi narsa. Bir ko'chada banneri ko'rib qolib, Zainuddinov Biloldin aka degan ustozimiz borlar, katta, bosh katta ustoz. Shularni ko'rib qolib, 4 yoshda olib bordik. Bir tanlov asosida qatnashib ko'rdik. Yo, murabbiyga ma'qul keldi, shu qatnashib, mana xudo xolisa shu yilgacha shuncha martabalarga erishib, mana yutuqlarga erishib, hozir Orisxonning o'zlarining shogirdlari shug'ullanib kelyapmiz. Qoyil. Mana Alirizo 4 yoshidan aytganingizdek, tatamiga chiqqan ekanlar, g'oliblikni ham 4 yoshda qo'lga kiritganlarmi shunday? Yo, 4 yoshdan chiqqan bo'lsa, shu oradan bir ma'lum vaqt o'tgandan keyin shu musobaqalarga chiqishni boshladik va yutuqlarga sekin-sekin erishib 4 yoshli bolani tatamiga chiqib yoki umuman karate birdan karatega berishga qo'rqmaganmisiz? Kalta yeb yoki ko'karib bormayman dada degan vaqtlari bo'ldimi? Endi o'zi sportni bir yo'nalishi boshlanishi o'zi karatedan boshlanar ekan. Keyin o'zi etap-metap kattalashib, keyin sekin o'zi yo'nalishini o'zi tanlab ketaveradi. Aslida eng birinchi boshlanish sportni hamma turni men karate deb bildim. Aytdim sizga karatega boray dedim. Yo'q, Oybek suzishga boring dedim. Bilasizmi Oybek, hozir aytganingizga rahmingiz kelmadimi? Rostdan ham farzandlarimni mana shu sport turlariga bergan onalarni ko'p kuzatganman. Aynan mana shu jang paytida shunday qo'rquv, xavotir bilan bolalarga rahmim keladi. Bo'lmasa berishmasin-da. Ha, lekin mana shu nima deydi? Murabbiylar albatta yo'q, qo'rqmang. Keyinchalik u kuchlanadi, bu unga faqatgina yaxshi bo'ladi deb qandaydir motivatsiya berishadi onalarga. Va albatta haqiqatan ham sportchilar nafaqat kuchli jismonan, balki ruhan ham juda ham tarbiyali, nima deydi, juda ham yaxshi insonlar bo'lib yetishadi, to'g'rimi? Borisxon? To'g'ri. Qanaqa bo'ladi? Tarbiya ham berasiz, to'g'rimi? Murabbiy degani faqatgina sport bo'yicha emas, menimcha o'qishlaridan ham xabardor bo'lish kerak, uning hayot tarzi, to'g'rimi? Qiyin emasmi, o'zingiz hali yoshsiz? Ya, ya. Endi shu sohada o'zimiz ham bo'lganmiz. O'zim adamlar murabbiyim. Yoshlikdan tarbiyalab, shu sohada o'rgatib kelgan. Kuchli, irodali bo'lishadi. Albatta. Endi oldimizda turgan medallar Alirizo bilan albatta Muhammadaliniki bo'lsa kerak. Albatta. Mana O'zbekiston chempioni bular. O'zbekiston chempioni. Keling, men yuzlanmoqchiman Muhammadaliga. Yutuqlar endi qachondan boshlab, eng birinchi medalingizni qachon olgansiz? Alirizo. Eng birinchi medalingizni qachon olgansiz? Esla olasizmi? Hozir eng oxirgi medalni qachon qo'lga kiritdingiz? Eng turnir jang qachon bo'ldi? Qozog'istonda bo'ldi. Vo, Qozog'istonga bordingizmi? Qani, biz bormagan joylarga boribsiz. Raqiblar qiyin bo'lmadimi? Kuchlilik qilmadimi? Sizga qanaqa qo'rquv yo'qmi? Umuman, mana jangga kirishayotganda nima hissiyotlar o'tadi? Men baribir g'olib bo'laman deysizmi yoki ikkilanasizmi? Nima bo'lar ekan deb? Baribir g'olib bo'laman. Yo'q, ko'zdagi o'tni qarang, u bola meni qo'rqityapti. U oldagi o'z tengdoshlari albatta, endi o'zbek polvonlari, O'zbekiston pahlavonlari albatta, ular tatamiga chiqdimi, qo'rqmaydi. Mana orqadagi suratlardan bemalol ko'rsangiz bo'ladi. U ana Bishkek Open. Bu adashmasam Qirg'izistonda bo'lgan. Yaxshi, nechta davlatga chiqdingiz shu vaqtgacha? Nechta davlatlarni ko'rdingiz? Qozog'iston, mana Qirg'iziston, yana qayerlarga bordingiz? Ozarbayjon. Ozarbayjon. Dunyo kezibsiz-da. Juda ham yaxshi. Alirizo, sizning ham fikrlaringizni eshitaylik. Sizda qanday bo'lgan? Menda ko'p chet ellarga borganman. Eng katta yutug'im Gruziyada bo'lgan. O'tta katta musobaqa bo'lgan. Men o'ylayman, o'tda yaxshi rezultat qilib kelganman va bu yerda 2023-yil O'zbekiston chempionatida rezultat qildim. Siz nima deydi anu? Katta kichkina yutuqlar ko'rmang, hammasi katta-katta. Bulardagi nima deydi anu? Shijoat, shijoat. O't. O'zi bekorga sport bilan shug'ullanishmaydi. Shundanqa bo'ladiki, bir xil paytlarda ma'lum sabablarga ko'ra trenirovkamiz qoldiriladigan bo'lib qolsa, uyda ham shu soat trenirovka bo'ladigan vaqtda uyda ham shug'ullanadi. Chunki bularda uje rejim shunaqa mo'ljallangan.
Mana hozir ko'pchilik ota-onalar ko'rib havas qilishayotgan bo'lsa kerak, siz o'zingiz ham mana ota sifatida nima tavsiya bergan bo'lardingiz sportga? Necha yoshdan berishsin, qanday farzandini aynan mana shu yo'nalishga boshlashsin? Chunki ba'zi bolalar sportga borishni xohlamaydiganlar ham bor, shunaqalarni ham ko'rganmiz. Nima deysiz, nima tavsiya berasiz ota-onalarga? Hozirgi paytda mana yurtboshimiz o'zlari nafaqat karate, barcha sport turlariga o'zlari bosh qosh bo'yaptilar. Karate yo'nalishi bo'yicha men ota-onalarga aytardim, beringlar farzandingizni ham jismonan ham ruhiy taraflama o'sishadi. Keyin maktabda ham, ko'chada yurishda ham, mehmonga borganda ham, o'z yurish turishda ham har taraflama o'zgarish bo'ladi, chunki men Vorisxon o'zlari ustozlari, treneri men bilaman, hattoki maktablarga kelib ham ustozlar bilan kelib gaplashib ketadilar. Qani faqat karate yo'nalishi bo'yicha emas, dars paytida kundaliklaringiz, o'qishlaringiz so'ringlar, men ota-onalarga aytgan bo'lardim. Oboringlar farzandingizni chiniqadi. Yurtimizga hech qayerga hech narsa qilmaydi. Yurtimizga bayroqlarni ko'taradigan farzandlarimiz, sportchilarimiz juda ko'p. Shular qatorida bizning farzandlarimiz ham bor. Yana ham chiqadi, xudo xolisa. Albatta. Vorisxon 2024-yilda qanday musobaqalar kutilyapti? Mana keyingi oy yanvarda juda Ozarbayjonda yana musobaqa bor. Ozarbayjonning musobaqaga tayyorgarlik juda ketyapti. Yaxshi. Yana bor katta-katta musobaqalarimiz bor. Premier Liga bor. Winner Cup Dubayda bo'ladigan musobaqalarimiz bor. Katta. O'shalarga tayyorgarlik. Mana sportchi necha qancha vaqt davomida tayyorlanib biror bir musobaqaga boradi? Endi har xil bola bor-da. O'ziga bog'liq, ha? O'zlashtirishiga endi. To'g'ri. O'zlashtirishiga, keyin chiniqqanroq bola bor. 3 oy, 4 oy. Turnovkaga qarab, ilib olishiga qarab, bolaning qiziqishiga qarab olib chiqamiz. Tushunarli. Siz o'z shogirdlaringizga to'liq ishonasiz bu borada. Yurtimiz sharafini munosib himoya qilib kelishadi degan umiddamiz. Tayyorgarlik yaxshi ketyapti. Hozir ham studiyadan chiqib musobaqamiz bor, Samarqandga yo'l olamiz hozir. Ana, qoyil. Yaxshi. Demak, u yerda qanday musobaqa bo'ladi? Har yili bo'lib o'tadigan hokim kubogi bor. Har yili an'anaviy tarzda o'tadigan Samarqand kubogi, shaqqa boramiz. Ha, unda oldin ham qatnashgansizmi? Ha, oldin. G'olib bo'lgansiz. Albatta, albatta. Qoyil. Demak, sizlarga omad yor bo'lsin deymiz. Nima deydi? Yana poytaxtga kubok bilan Samarqand viloyat hokimi kubogini olib, yana medallaringiz bittaga ko'paysin. Nima deydi? Shu o'rinda keling, mana Vorisxon ustozlarini, otalarini, erta tongdan yurtdoshlarimizga tilaklarini eshitsak. Marhamat. Marhamat. Yangi yil oldidan minnatdorchiliklaringizni ham bildirishingiz mumkin albatta. Menimcha hozir sizlarni butun federatsiya ko'ryapti, shogirdlar ko'ryapti, biz ham chiqamiz degan fikrlar bo'lyapti. Ularga ham bir nima deydi, motivatsiya o'rinda ikki og'iz fikrlaringizni eshitmoqchimiz. Barcha ko'chada yurgan bolalarga, bekorchi yurgan yoki ota-onalar o'zi tanlab oborolmayotgan sportchilar bo'lsa, karatega taklif qilamiz. Nafaqat karatega, o'zi farzandingizni karate emas, boshqa sportlarga ham oborishingizni maslahat berardim. Chunki ancha bolalarda ham o'zgarish bo'ladi. Tanasi ham, aqlan ham o'zgarish juda ham katta bo'ladi. Yana yangi yillar bilan kelayotgan keyingi yilgi baholasim musobaqalarimizda yaxshi natijalar qilishga harakat qilamiz. Ishonamiz albatta. Muhammadali Alirizo, sizlarni ham hozir tilaklaringizni eshitishni xohlardik. Qaysi maktabda o'qiysiz Muhammadali? Alirizo qaysi maktabda? Muhammadali qaysi maktabda? Nechinchi maktabda? Men 197-chi maktabda o'qiyman. 91-chi maktabda. Ustozlaringizning ismlarini aytishingiz mumkinmi? Umida Abduhakimovna. Mana Umida opaga bemalol salomingizni yo'llashingiz mumkin. Hozir ko'rib turgan bo'lsalar kerak sizni. Marhamat. Ustoz, assalomu alaykum. Sizga rahmat. Sizga rahmat. Bizani tarbiyalayotganingiz uchun. Bizga ko'p bilim berasiz. Rahmat deb qolaman sizga. Muhammadali, marhamat. Ustozingiz ismlari nima? Olga Feron. Marhamat. Siz nima aytishingiz mumkin? Assalomu alaykum ustoz, yaxshimisiz, tuzimisiz? Sizga rahmat.
Ana. Bolalarni nima deydi, rahmatlari ham samimiy, beg'ubor bo'ladi qalbdan. Yuragi jo'sh ketyapti ustozimga. Katta rahmat sizlarga. Bugun studiyamizga tashrif buyurganingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz albatta. Hasanno, sallamno. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Erta tongdan faqat bilasizmi nima yetishmadi bizga? Shu ikkilagan osh yetishmadi. Katta rahmat ajoyib ijro uchun. Juda go'zal. Muxlislarimizni tanishtirib o'tamiz, ya'ni muxlislarimizga. Demakki, mehmonlarimiz O'zbek milliy maqom san'ati markazi Surxondaryo viloyati hududiy bo'limi rahbari Zarif Mahmadaliyev hamda do'stlari, sozandalar tanishtirib o'tsangiz do'stlaringizni marhamat. Umidjon Malikov doirada, ud sozida esa
Safarali Malikov, o'zimizda shu vohamizdan ikkallari ham. Kelib sizlar ko'rganimizdan xursandmiz. Endi Zafar aka doim kelgan san'atkorlarga birinchi beradigan savolimiz, ya'ni ashulalari haqida ma'lumot berishsa, siz ham hozir ijroingiz haqida gapirib bersangiz. Bobur g'azali bilan musiqasi esa Oybek aytib beradi. Ha, endi oxirda keladi Bobur deb. Ki Bobur dedilar-ku, shu Bobur so'zi ekanligi ma'lum. Musiqasi kimniki? Musiqasi o'zimniki. O'zim bastalaganman. Men ham aytmoqchi edim, sezib. 2022-yil Madaniyat vazirligi hamda O'zbek milliy maqom san'ati markazi bilan hamkorlikda o'sha bastakorlar maqom yo'llarida yaratilgan eng yaxshi asar respublika ko'rik tanlovi bo'ldi. O'sha ko'rik tanlovida faxrli 3-chi o'rinni o'sha asar bilan qatnashib, qo'lga kiritishga muvaffaq bo'ldik. Zahiriddin Muhammad Bobur g'azali bilan bu asarda albatta ustozlarni o'sha ko'rigidan deymizmi, nazoratdan o'tkazib, tasdiqdan o'tkazib, keyin albatta tomoshabinlar hamda o'sha ko'rik tanlovga ishtirok etdik. O'ylaymanki, hozir tomoshabinlarga ma'qul bo'ldi. Albatta, bizga ham ma'qul bo'ldi. Bizga ham ma'qul bo'ldi. Rahmat, rahmat. Juda go'zal va betakror ijod namunasi bo'libdi. Rahmat. Ana endi qarang, davlatimiz rahbarining joriy yil 30 avgustdagi O'zbek milliy maqom san'atini yanada rivojlantirish va soha vakillari faoliyatini qo'llab-quvvatlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori mumtoz san'atimiz rivoji yo'lida katta imkoniyatlarni yaratib berdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Dastavval shu haqda bo'limlarni misolida gapirib bersangiz. O'zingizni faoliyat yuritayotgan bo'limingiz misolida gapirib bersangiz. Albatta, biz mamnuniyat bilan aytishimiz mumkinki, o'sha 3-chi renessansda asosiy qo'yilgan bir masalalardan biri bu maqomlarni rivojlantirish, maqom ijrochilarini qo'llab-quvvatlash. Shu borada bizda Surxondaryoda ham maqom ansambllari tashkil etilgan, barcha viloyatlarda maqom ansambllar tashkil etildi. Hozirgi kunda o'sha 289-chi qaror asosida oktyabr oyidan boshlab xodimlarning oylik ish haqlari ko'tarildi. Qolaversa, butun viloyat bo'ylab gastrol safarlari 2-chi ilovaga muvofiq tasdiqlandi. O'sha qarorning 2-chi ilovasiga muvofiq. Qolaversa, 3-chi ilovasiga muvofiq xorijiy davlatlarga gastrol safarlarini tashkil etish hamda o'tkazish rejalashtirilgan. Xudo xolasa, o'sha maqom ansamblimiz bilan borib kelish niyatimiz bor. Mana shu Surxondaryo viloyati maqom ansamblida hozirgi kunga qadar 30ga yaqin ustoz san'atkorlar, yoshlar ayniqsa ko'proq bizda xonandalar va sozandalar ahil bir jamoa bo'lib faoliyatimizni davom ettirib kelyapmiz. Bevosita ustozlarning yordamida albatta. Qolaversa, bizni qo'llab-quvvatlayotgan viloyat hokimimiz, O'zbek milliy maqom san'ati markazi, qolaversa Madaniyat vazirligi, barcha o'sha mutasaddi idoralar maqomchilar qo'llab-quvvatlayapti. Buning uchun o'zim hamda butun maqomchilar nomidan minnatdorchilik izhor etaman. Darhaqiqat, maqomga e'tibor har qachongidan-da yuksak bo'lyapti va aynan milliy san'atimiz targ'iboti haqida ham gapirib bersangiz, bilamiz, viloyatda maktablarga ham boryapsiz. Qanday o'tyapti mana shu targ'ibot ishlari? Albatta, biz har oyda 2-3 marta, bu degani haftada 1 marta yoki 2 marta o'sha maktabgacha ta'lim tashkilotlariga boramiz, chunki prezidentimizning ta'biri bilan aytganda, biz maqomlarni o'sha bog'cha bolasidan boshlashimiz kerak. Sababi yoshligidan o'sha maqomga qiziqsa, kelajakda albatta bir fidoi vatanga bir mehri sadoqatli bo'lib kamol topadi. Qon-qoniga singib ketsin demoqchisiz, ya'ni maqom san'ati aynan bolaligidan boshlansa. Albatta. Shu borada maktablarda ham o'sha maqom kechalarini uyushtiryapmiz. Borganda o'sha bolajonlarga maqomlar haqida qisqacha ma'lumot berib, soddagina qilib tushuntirib ularga nima qilyapmiz, tushuncha beryapmiz. Qolaversa, o'tgan hafta biz Navoiy viloyatiga gastrol safarlarimizga start berdik. O'sha 2-chi ilovaga muvofiq borib konsert dasturimizni o'sha ixtisoslashtirilgan madaniyat maktabiga namoyish etib, jonli ijroda albatta o'sha Navoiyni xalqiga bir iliq kayfiyat baxsh etib keldik degan umiddamiz.
Bundan keyin ham xudo xolasa maqomlarda o'sha maktablarga, bog'chalarga, litseylarga, hatto oliy ta'limlarga va oliy ta'lim muassasalariga ham va korxona tashkilotlariga ham borib konsert dasturlarini namoyish etamiz xudo xolasa. Sozandalar ham endi bir yuzlansak ud sozdagi do'stimiz, men savolim shuki, mana faoliyatingizni qayerda olib borasiz, birga ishlaysizlarmi yo bugun sizning kelishingizni bilib yordam kuchlarimi? Shunday, shunday. Yordam kuchlari. Xo'p, demak siz ham endi baribir mana ud sozi bilan maqom yo'nalishda ustozlar bilan bir safda turib xizmat qilayotgan bo'lsangiz kerak. Sizda ham sezilarli darajada o'z hissangizni qo'shyapsiz. Bugun qanday oldingiga nisbatan mana shu qaror chora tadbirlar haqidagi qaror farmonlardan keyin o'zgarish sezilyaptimi sizlarda ham? Avvalambor assalomu alaykum. Biz shu maqom ansamblida institut o'qiyotgan paytimda maqom ansamblida Soyib Niyozovni maqom ansambliga chaqirdim-da. Toshkent viloyat maqom ansamblida. Bir 4 yil ish faoliyatini olib bordim. Keyin o'sha Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati institutini tugatganimdan keyin shu institut o'zida faoliyatimizni jurnalist sifatida davom ettiryapmiz hozir maqomni yana rivojlantirishga. O'zgarishlar katta demak. Keyincha hissamiz qo'shyapmiz. Salomat bo'ling. Albatta bu sozandalar har doim o'sha Toshkent shahriga kelganimizda konkurslarga, ko'rik-tanlovlarga va boshqa bu konsertlarimizga yordam qo'llarini albatta cho'zishadi, chunki biz bitta jamoamiz hammamiz. Xudo xolasa birgalikda faoliyat davom ettiramiz. Tushunarli. Rahmat. Endi qarang, Komila, bizda soat millari dunyo xabarlari vaqti bo'lganligini bildiryapti. Zafar aka, birozdan so'ng suhbatimizni davom ettirsak maylimi? Maylimi. Hozir birgalikda dunyo xabarlaridan voqif bo'lamiz, undan so'ng esa suhbatimizga qaytamiz. Marhamat. Bangkokda havo sifat ko'rsatkichi yomonlashgani sabab ayollar va bolalarga uydan chiqmaslik tavsiya etilmoqda. Sog'liqni saqlash xizmati departamenti PM2.5 miqdordagi chang, ayniqsa nafas yo'llari, burun va tomoq kasalliklari bor aholiga salbiy ta'sir ko'rsatishini aytmoqda. Shuningdek, yosh bolalarning aqliy rivojlanishiga zarar yetkazib, jiddiy o'pka kasalliklari, hatto o'pka saratoniga olib kelishi mumkinligi haqida ogohlantirdi. Bolalar salomatligi milliy instituti direktori tibbiy niqobdan foydalanish va bolalar burnini tuzli eritma bilan muntazam chayib turish taklif qildi. Bangkokning Pankam Samutprakan, Ma Charoen Phet Kasem, Non Khem tumanlarida havo ifloslanishining eng yuqori darajasi qayd etilgan. Shimoli sharqda 5 tuman, shimolda 6 va sharqda yana 5 tumanda PM ko'rsatkichi balandiga qayd etilyapti. Geoinformatika va kosmik texnologiyalar agentligi ma'lumotlariga ko'ra, Bangkokning 15 viloyati ham atmosfera bilan bog'liq shu kabi jiddiy muammolarga duch kelishi mumkin. Pekindagi Tsinhua universiteti tadqiqot guruhi 2000 yillik bambukka bitilgan hujjatlarni aniqlashdi. Shunday qilib, universitet kolleksiyasidagi 2,5 mingta qimmatbaho bambuk hujjatlari soni 5 taga oshdi. Shifrlangan ikkita hujjat musiqaga bag'ishlangani va 5 rangli diagramma deb nomlangani ma'lum bo'ldi. Ikkala topilma ham Xitoyda dastlabki musiqa nazariyasi va Tsin sulolasi tarixini o'rganish uchun katta yordam berishi kutilmoqda. Qolgan hujjatlarda zodagonlar uchun taomlar va mafkuraviy matnlar bitilgan. Tsinhua tadqiqot guruhi 2008 yildan beri miloddan avvalgi 475-221 yilga oid qadimiy hujjatlarni to'playdi va o'rganadi. 2011 yildan boshlab esa har yili tadqiqot natijalari e'lon qilib kelinadi. Hisobotning 13 jildda nashr etilib, unda klassika va tarix, siyosat, astronomiya, matematika va boshqa fanlarga oid hujjatlar to'plangan. Tadqiqot guruhi bambukka bitilgan ko'p asrlik qadimiy hujjatlarni qayta ishlash uchun murakkab vazifalarni hal qilmoqda. Har bir varaqda juda cheklangan miqdordagi belgilar mavjud, hatto ikkita nuqta. Muhim so'zni ifodalash mumkin. Ularning ketma-ketligini aniqlash biz uchun juda qiyin edi. Hozir esa texnologiya rivoji bizga ancha qo'l kelmoqda, deydi matnlarni tadqiq qilish va saqlash markazi dotsenti. Ayni paytda olimlar tomonidan joriy yilgi topilmaga bag'ishlangan qo'llanma nashrga tayyorlanmoqda.
Malayziya 2024 avtor shousi yangi tajriba va ekologik yechim bilan o'tishi kutilmoqda. Hisob-kitoblarga ko'ra 2024-yilgi ko'rgazmaning potensial savdo hajmi 1.6 milliard ringgitdan, mehmonlar soni esa 250 mingdan oshadi. Malayziya investitsiya, savdo va sanoat vaziri kelasi yilgi tadbirda nafaqat mashhur brendlar, balki butun dunyodan kichik va o'rta avtokorxonalar ham ishtirok etishini ta'kidladi. Ushbu yondashuv yuqori texnologiyalarga asoslangan bo'lib, mahalliy ta'minot zanjirini rivojlantirishga, strategik investitsiya va yangi biznes imkoniyatlarini izlashga qaratilgan, dedi vazir. Shouda asosiy e'tibor yashil kelajakka hissa qo'shadigan ekologik toza, energiya tejovchi transport vositalariga qaratiladi. Malayziya avtomobilsozlik va robototexnika instituti tomonidan tashkil etilajak ko'rgazma kelasi yilning 21-26 may kunlari Milliy agro ko'rgazma parki hamda Putrajayadagi savdo markazida bo'lib o'tadi. Ma'lumot o'rnida Malayziya 2023 avto shousi 9 ta yangi avtomobil va 80 dan ortiq velo brend taqdimotini o'z ichiga olib, 1 milliard ringgit miqdorida foyda ko'rganda. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Jonli efirda Assalomu O'zbekiston dasturini tomosha qilyapsiz. Mehmonlarimiz, demak, Zarif Mahmadaliyev boshlig'idagi sozandalar bilan birga kelganlar. Xush ko'rdik yana bir bor. Tong xayrli bo'lsin. Salomat bo'linglar. Suhbatimizni davom ettiramiz. Zarif aka, boya to'xtagan joydan davom ettirsak, aynan maqom san'atini targ'ibot haqida gaplashayotgandik. Yoshlar qanday qabul qilishyapti va qiziqishlar bildirganlar ham bormi? Albatta, endi Surxondaryo ko'pincha o'sha baxshilar dostonlar ijro etilgan va tinglangan voha hisoblanadi. Albatta, qiyin bo'ladi bizga maqomlarni o'sha vohani aholisiga singdirish, lekin qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Buning uchun o'sha meni yonimda birga ishlayotgan yosh sozandalar, yosh xonandalar, albatta ular nima deydi? Birgalikda harakat qilishyapti. Nimaga deganda, o'sha har bitta aytayotgan ashulasini yoki chalayotgan o'sha asarini yoshlarga batafsil tushuncha beryapti, ular ham qiziqyapti. Kerak bo'lsa bizga o'sha muloqot bilan telefon orqali telefon qilibmi, kelibmi o'sha ishxonamizga, o'sha yoshlar maqom sirlarini o'rganishga ham harakat qilyapti. Sekin-sekin hammasi joyiga tushib ketadi, xudo xolasa. Harakatni davom ettiraveramiz. To'p mazmun mohiyatini o'rgangandan keyin qiziqish albatta paydo bo'ladi, to'g'rimi? Albatta. Chunki maqomlar bu albatta ilohiy san'at hisoblanadi. Buni tez orada singdirib bo'lmaydi. Sekin-sekin o'sha mazmun mohiyatini tushuntirib borsak, xuddi igna bilan quduq qazganga o'xshab, qatra-qatra qilib yurakkacha boriladi-da. Albatta, bu ustozlardan shogirdga an'ana sifatida kelganda, bu o'sha Forobiylar, Borbatlar davridan boshlab hozirgacha kelgan, ulardan oldin ham maqomlar bo'lgan deyishadi. Demak, o'sha odam ato o'sha momo havo paydo bo'lgandan beri o'sha maqomlar, musiqalar yangirab kelinyapti. Aynan shu maqom san'ati juda ham bir uzoq tarixga ega. Shuning uchun maqomlarni birdaniga o'rgatib bo'lmaydi, sekin astalik bilan tushunchalar berib, bosqichma-bosqich. Yengil-yengil kim murakkablashib ketadi. Lekin bu marta tushunib, yaxshi ko'rgandan keyin mana shu yo'nalishdan boshqasini tanlamasa kerak. Tanlamaydi albatta. Chunki buni tushungan o'sha oddiy xalq yoki yoshlar yoki maktab o'sha bog'cha bolasi mehrini qo'ygandan keyin aytganingizda shu chiqolmaydi bu san'atdan. Shunchalik o'ziga shu jalb qiladi, o'zini shu jozibadorligi bilan, rang-barangligi bilan qolaversa murakkab juda ham mana shu saqil degan usullar bor, doira usullari 24 tak nimada ijro etiladi, o'lchovda ijro etiladi. Muhammaslar bor, 16 takda ijro etiladi. Qolaversa mana bu ut sozini ham qarasangiz, pardasi yo'q, lekin uni his qilib chalishni o'zi bo'lmaydi. G'ijjakda ham shunaqa seygohlarimiz bor, dugohlar bor. Ha, ular endi ashular yoki kuylarni nimalari yo'llari hisoblanadi. Bularni xudo xolasa o'sha xalqimizga singdirishga harakat qilamiz, yetkazishga harakat qilamiz.
Katta rahmat. Zarif aka, bilasizmi, bugun shukrona kunlarini nishonlayotgan yurtdoshlarimiz bor, tomoshabinlarimiz orasida va ularni tabriklagan yaqinlari ham bor. Bizga SMS'lar yo'llagan. Hozir ularni o'z egalariga yetkazib qo'ysak va ularni tabriklaymiz va ularga sovg'a sifatida keyin sizdan bir go'zal ijro eshitsak, menimcha hamma xushodi xurram bo'lardi. Marhamat, Komila, siz boshlang, men davom ettiraman. Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumani, pastki Suloqli mahallasidan turmush o'rtog'im Xalilova Diloromxonni tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Turdali Rajabov yo'llabdilar, tabrikka qo'shilamiz, umrlari uzoq bo'lsin. Assalomu alaykum, xayrli kun. Biz uchun qadrli dugonamiz Fatima opamizni tug'ilgan kunlari bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Uzoq umr, sihat salomatlik, farzandlar va nabiralar baxtu kalomini ko'rib yursinlar. Dugonalaringiz Gulzoda, Zamira, O'g'loy, Oysulton, Rano, singlingiz Dilnozalar Buxoro viloyati Olot tumanidan tabrikni yo'llashibdi. Tabrikka qo'shilamiz albatta. Biz ham ularni tabriklaymiz. Demak, mendagi tabrik. Assalomu alaykum aziz ko'rsatuv ijodkorlari. Bugun turmush o'rtog'im, taniqli pedagog Bahodir Fayziyev muborak 60 yoshni qarshiladilar. Ularga baxt, taxt iqboldan tochlab farzandlarimiz fazl-u kamolini ko'rib yashashlikni yaratgandan so'rab qolamiz. Navoiy viloyati Nurota shahar Ibn Sino mahalla Sug'diyona ko'cha 13-uy 2-xonadonda yashovchi Nozigul Mirzayeva faxriy pedagog debdilar. Sizlarga sog'-salomatlik, baxtu barkamollik tilayman. Ko'rsatuvga gap yo'q, doimiy muxlisingizmiz. Mansab va martabalaringiz bundan-da ulug' bo'lsin debdilar. Rahmat, Nozigul opa. Va yana bir tabrik. Assalom Assalomu alaykum. Tayloq tumani Galabotir mahallasida yashovchi Qobilov Sarvarbek Sohibjon o'g'li go'zal nabiram bugun 3 yoshni qarshi oldilar. Men ularni tabriklayman. Bu jonlari Feruza, Sarvinoz, bobolari G'ulom aka, Qobil aka, tog'alari Sardorjon, ayasi Nigora nomlaridan tabriklab qo'ying bolajonim. Baxtu kamolini ko'rib yurishlik hammamizga nasib etsin debdilar. Feruza opadan kelgan SMS xabarda. Biz ham chin yurakdan tabriklaymiz. Assalomu alaykum hurmatli ukajonim Oybek. Va alaykum assalom, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Komilaxon hormang debdilar. 21-dekabr oilamiz qo'rg'oni bo'lgan turmush o'rtog'im Yo'ldoshev To'lqin akani tavallud topgan kunlari, ya'ni 38 yoshni qarshiladilar. Va sevimli farzandlarimiz Xonzoda begim hamda o'g'illari Mohirbek va turmush o'rtoqlari Tursun va Dildora opa nomidan chin dildan tabriklab qo'ying debdilar. Tabriklaymiz. Umrlari uzoq bo'lsin. Umr yo'ldoshingiz bilan qo'shaqari baxtli, saodatli yashang va yurtdoshlarimiz orasida bugun shukrona kunini nishonlayotgan, hayotida qandaydir bir unutilmas kunni nishonlayotgan barcha-barchani katta ahil jamoamiz nomidan tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Baxt, saodat tilaymiz va Zarif aka, sizdan ajoyib bir qo'shiqni tinglaymiz. Qanday qo'shiqni ijro qilasiz? Hozir o'sha Farg'ona Toshkent maqom yo'llariga kiruvchi Xonaqoyi ashula deyiladi. Amiri g'azali bilan Chorzab ashulasini ijro etamiz. O'sha barcha tug'ilgan kun bo'layotgan yurtdoshlarimizni chin yurakdan tabriklaymiz. Marhamat. Tekizmagil qalamni bu xabarlar bo'zmagil raqamni yo'ray bu xabarlar bo'zmagil raqamni bu xonalar ichra hech tarsa bir ko'rmadi sen kabi sanam bir ko'rmadi sen kabi sanam bir ko'rmadi sen kabi sanam yo'ray bir ko'rmadi sen kabi sanam
yo'lingda g'ubora bo'ldi. Yo'lingda g'ubora bo'ldim, boshma yetmadin qadamni. Seydi etme kebutari haramını yavran. Seydi etme kebutari haramını. Kausa şarab ar mugani, bir kausa şarab ar mugani, paymal kılır hücum gani. Rahmat. Azizlar, mana shunday go'zal tarona qanoti ostida sizlar bilan buguncha xayrlashamiz. Bugun bizga ajratilgan vaqt mana shu soniyalarda o'z nihoyasiga yetyapti. Aziz mehmonlarimizga esa yana bir bora xush ko'rdik deymiz. Ijodiy va ijobiy parvozlar doim hamrohingiz bo'lsin. Katta rahmat aytamiz. Albatta, mana 2024-yil arafasidamiz. Tilaklaringiz, tabriklaringiz bo'lsa, qisqacha aytib o'tishingiz mumkin. Hammani xonadoniga fayz baraka tilayman. Yaxshi kunlar bo'lsin, yaxshi kunlarga borib xizmat qilaylik. Hech qachon kasal bo'lmasin. Doim shu maqomlarimizni eshitib, rohatlanib, kayfiyatlar ko'tarilib yursinlar. Katta rahmat. Azizlar, Assalomu O'zbekiston dasturida yana ko'rishguncha omon bo'ling. O'zbekiston kanalida qoling. Xayr, salomat bo'ling. Rahmat.